Samarqandda rasmni tarqatish bilan qo'rqitib, tovlamachilik orqali pul olmoqchi bo'lgan ayol jinoyat ustida ushlandi. Nafsini jiloylay olmagan ayol 1977-yilda tug'ilgan tanishining fotosuratlarini uning qarindoshlariga hamda ijtimoiy tarmoqlarga tarqatib yuborish bilan qo'rqitib, ushbu suratlarni tarqatmaslik evaziga 2200 AQSh dollari miqdordagi pullarni talab qiladi. Chorasi qolgan ayol Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasiga ariza yozib, unga nisbatan qonunda belgilangan tartibda chora ko'rishni so'ragan. Ushbu arizaga asosan Samarqand shahri universitet xiyobonida tezkor tadbir uyushtirildi. Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurash bo'limi xodimlari Bulung'ur tumanida yashovchi 42 yoshli fuqaroni tovlamachilik ustida qo'lga oldi. Ayol tanishidan talab qilgan pullarni olayotgan bo'lgan. Nafsim mening balodir har maqomga salodir degan naql bugun qilmishi fosh bo'lgan kimsalarga qarata aytilgan. Endi u qonunda belgilangan jazoni o'tashga majbur. Mutabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.